mana shu masjidda o'tiribmiz mana masjidimiz yonida ziyoratgoh bor to'g'rimi o'sha şey joyda o'tirgan ayollarni ahvolini ko'rsangiz ana shu xurofatlarni qilib o'tirishiibdi biz aytayotgan ba'zi bir xurofatlarni hali ham qilib o'tirishibdi shu yerda masjid turib u yerda o'sha şey xurofat davom etyapti muhtaram endi yani tasavvur qilinglar yigirma birinchi asrda turibmiz bir ming to'rt yuz ellik yil bo'ldi islom kelganiga yonimizda masjidimizni yonida xirofat hali ham davom etyapti kelgan xotinlar qabrni aylanib chiqyapti yaxshi bular ularni aylanishdan to'xtata olmayapti bular to'xtatsa endi kirib damimola desa yana to'rttasi kelib undan chiqib ketgan to'rttasini chiqazib yuborsa yana to'rttasi kelib u ham qabrni aylanib yuribdi bular ham ana xirofat. ana dinimizni o'rganmaganligimiz yana biz aytamizki qandoq qilib rasululloh sollallohu alayhi vasallam dinni olib kelsalaru oyni quyoshni mana bu yengdan olib kirib bu yerdan chiqazib salaryu mo'jizaga ishonmadi bular deymiz biz bilan yashayotgan insonlar ishonmayaptiku qur'onda yozilib turibdi shu narsa xurofot bular shirk amallar deb turgan odamlar qabul qilmayaptiku demak o'sha şey davrni asoratlari hali ham bor odamlarni tasavvurida だよ。